Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili oddiy dan murakkabgacha kanalining a'zolari. Kirish imtihonlariga oz fursat qolganligi sababli YouTube'dagi kanalimizda boshlang'ich darajadagi o'rganuvchilar uchun mo'ljallangan darslardan tashqari test tahlilini ham qoldirib boraman. Bugungi test tahlilimiz Abituriyent gazetasining 2017-yildagi chiqargan testlari asosida bo'lib o'tadi. Birinchi test tahlilimizda bilasiz 30 testdan 18 grammatikaga doir savol tushadi. Bugungi test tahlilimizda mana shu 18 grammatik savolni tahlili bilan tanishib chiqamiz. Demak, testlarni tahlil qilishni boshlaymiz. Avvalo, testni yechishdan avval qaysi mavzuda ekanligini aniqlashtirib olishimiz kerak. Birinchi testga e'tibor berayotgan bo'lsangiz, yuz turi va uning shakllari ekanligini yaqqol variantlar orasidan sezib olishimiz qiyin emas. Shu sababli qoidalarni esga olamiz. Gapni o'qimasdan burun variantlar asosida birinchi xato javoblarini chiqarib tashlaymiz. Demak, B yuz turi va G yuz turlardan keyin fe'lning gerundi, ya'ni ing olgan shakli keladi. Shu sababli A variant, B variantni chiqarib tashlaymiz. Negaki bu yerda to love bo'lib qolgan, to love bo'lib qolgan, bu loving bo'lganda to'g'ri hisoblanardi, biroq bu xato. Demak, oxirgi C va D variantlar to'g'ri variant uchun qolmoqda. Bularni ikkovidan birini tanlashda gapga e'tibor berishimiz kerak. Ya'ni lekindan keyingi qismli gapga qaraymiz. Gun off, tark etmoq, voz kechmoq degan ma'noni bildiradi. Shu sababli biz C variantni belgilaymiz. Negaki gapni o'zini to'liq tarjima qiladigan bo'lsak, men sharobni yoqtirardim, lekin hozir uni yoqtirishni to'xtatgan, ya'ni yoqtirishni to'xtatganman deb tarjima qilamiz. Ma'noga ham to'g'ri mos tushadi. I'm used to loving ni qo'ysak, ya'ni buning ma'nosi men hozir ko'nikib qolganman degan ma'noda ishlatiladi. Ya'ni men hozir sharob ichishga ko'nikib qolganman, lekin men undan voz kechdim, ya'ni yoqtirishni to'xtatdim desak, aynan hozirgi zamonda bo'lib, yana hozirgi zamonda bo'lishi va tarjimada ham g'alizi ketadi. Shu sababli D variant xato hisoblanadi. Endi keyingi testga qaraymiz. Ikkinchi testimiz, demak, so'z o'yini ot sifat son fe'llarini birini tanlashga doir topshiriq bo'lganligi sababli birinchi qiladigan ishimiz gapda berilgan fe'lga qarash. Bu yerda to be fe'lining ko'pi shakli are berilgan. Shu sababli qoidani eslab olamiz. To be'dan keyin kelayotgan qismlar har doim ot, sifat va son keladi. Demak, qoidaga nomutanosib bo'lgan javobni olib tashlaymiz. Confidently ravish. To be'dan keyin ravish kelmay, shu sababli A variant xato. Keyin ikkinchi qism fairly degan so'zga e'tibor beramiz. Fairly o'zidan keyin sifatni talab qiladi. Shu sababli confidence o'ziga ishonch degan, dadil degan ot so'z turkumiga doir confidence so'zini ham variant qatoridan chiqarib tashlaymiz. B va C variant qoldi. Confidential maxfiy, confident o'ziga ishongan, dadil degan ma'nosi bor. Confidentialdan keyin doim ot kelish kerak, lekin testimizda Z degan nisbiy olmashi kelmoqda. Shu sababli confidential ham to'g'ri variantlar safidan chiqib ketadi, faqatgina C variant o'ziga ishongan so'zi qoladi. 3-chi testga o'tamiz. 3-chi testimiz variantlardan ko'rinib turibdiki, tasdiq so'roq gaplar. Tasdiq so'roq gaplarini asosan berishda qo'shma gaplarga kelganda, qo'shma gapning ergash gap qismiga emas, aksincha bosh gap qismiga qarab beramiz. Ergash gapni ajratib olishning eng asosiy yo'li bog'lovchilar, nisbiy olmoshlardan keyin kelgan qism har doim ergash gap hisoblanadi. Shu sababli biz qarashimiz kerak bo'lgan qism it was qismiga qaraymiz. Negaki tasdiq so'roq gaplar har doim yordamchi fe'l va egaga qarab beriladi. Agar yordamchi fe'l darak shaklida bo'lsa inkor holatda, inkor shaklida bo'lsa darak holatda beriladi. Demak, it was da yordamchi fe'lni egadan oldinga chiqargan holatda inkor shaklida beramiz. Ushbu holatga mos keluvchi javobimiz esa B variantda qoladi. Didn't Z xato. Negaki Zdan keyingi qismga qarab bermayapmiz. Gave holatiga qarab did not it ham xato hisoblanadi. Was itda xatoligining sababi
gapda darak shaklida berilgan, lekin bu tarafta ham darak shaklida berib qo'yilganligi sababli bu A variantni ham chiqarib tashlaymiz. Faqat darakni inkori bo'lganligi sababli buni to'g'ri deb qabul qilamiz. 4-testimizga qaraymiz. 4-testni biroz o'ylash talab qiladi. Demak, qarang, ingliz tilida har doim ikkita fe'l bir, ikkita fe'l ikki yoki ikkita inkor, ikkita o'tgan zamondagi shakllar birga kelmaydi. Hech qachon kelmaydi. Shu sababli gapning ikkinchi qismiga qaraymiz. I saw so'zi bor. Demak, bu gapning asosiy fe'li. Shu sababli B variantni variantlar safidan chiqarib tashlaymiz. Aytganimizdek, gapda ikkita fe'l bir, ikkita fe'l ikki kelmaydi. B variant shu boisdan xato. Was playing bo'lsa, unga ega kerak, hamda ikkita fe'l bir, ikkita fe'l ikki birga bo'lib qolgani sababli B variant xato bo'lib chiqib ketadi. Demak, bizda A, C, D qolyapti. Buni tarjima qilish, buni testni ishlashda asosan sifatdosh degan qoidani yodga olish kerak. Ya'ni asl gap shakli qanday edi buni? Ya'ni I saw a little girl was long with long fair hair. Bu yerda men uzun sochli bir kichik qizni ko'rdim. Hovlida nimani? Nima qilayotgandi? O'ynayotgandimi yoki o'ynadimi? O'ynashnimi? O'ynashni degan variantni chiqarib tashlaymiz. Negaki infinitiv bu yerda ishlatilishi shart emas. Unga ishora qiluvchi biron bir so'z ham mavjud emas. Bu yerda playing va played qoldi. Endi ko'rgan inson o'sha qizchani nimadir qilayotganini ko'radi. Shu sababli biz A variantni belgilaymiz. Gapning asl shakli esa long fair hairdan keyin while she was playing shakli edi. Bilasiz, while bog'lovchidagi ega tushib qolsa, fe'l ham unga qo'shilib tushib ketadi. While playing shakli qolgan edi, bu gapga g'alib deb while bog'lovchisini ham olib tashlasak, playingni o'zi qoladi. Ya'ni men hovlida o'ynayotgan uzun sochli qizni ko'rdim deb tarjima qilamiz ushbu holatda. Shu sababli playing varianti to'g'ri bo'ldi. Ya playedni qo'yganimizda edi, men hovlida o'ynagan qizni ko'rdim bo'lib qolardi. Bunda o'ynagan qizni, ya'ni o'ynab bo'lgan qizni, ya'ni nimadir o'ynaganini ko'rgan paytimiz bilmay qolishimiz mumkin. Umuman qoidaga ham grammatikaga ham to'g'ri kelmaydi. Shu sababli A variant to'g'ri hisoblanadi. 5-savolga qaraymiz. 5-savolni ishlashda problems otiga qaraylik. Muammolar ko'plikda kelmoqda. Demak, C variantni birdaniga chiqarib tashlaymiz. Negaki, far olis degani, olis muammolar deb tarjima qilinmaydi ham. Forcesni ham chiqarib tashlaymiz. Boisi sifatning orttirma darajasiga ishora qiluvchi biron bir so'z berilgan gapda berilmagan. Farsa va forsa qolmoqda. Farsa olisroq degani, forsa ko'proq degani. Demak, ma'nodan ko'rinib turibdiki, biz forsani belgilaganimiz ma'qulroq. Forsa problems ko'proq muammolar, ya'ni farsani qo'ysak, olisroq muammolar desak, bu xato ketib qoladi. Shu sababli forsadan keyin ko'plik otni qo'ygan holatda ko'proq deb tarjima qilganimiz to'g'ri. Farsa bilan forsani ham asosiy farqi shunda. 6-savolga qaraymiz. Buni ishlashning eng oddiy yo'li fe'lga qarash kerak. Criticized, tanqid qildi degan fe'l. Fe'ldan keyin bilasiz, har doim ravish keladi. Sifat kelmaydi. Unkind, what kind, kindness is good kelmaydi. Faqat C variant ravish keladi. Unkindly ni belgilash to'g'riroq. Ushbu holatda matnni to'liq tarjima qilish shart emas, vaqtimizni ketkazib, asosiy grammatik holatlarga e'tibor bersak, testni aniq va to'g'ri topishga erishamiz. Shunday qilib, 7-savolga o'tamiz. 7-savol. Bunda ham asosiy e'tiborimizni tarjimaga emas, aksincha grammatik qoidaga e'tibor beramiz. Bilasiz, ofda qoida bor. Ofdan oldingi kelgan qism har doim gapda ega vazifasini bajaradi. Ega esa fe'lning birlik yoki ko'plik shaklini hal qiluvchi qism hisoblanadi. Bu yerda of bor, of bor. Ofdan oldingi qismga qaraymiz, demak, the productive value. Demak, value dan ko'rinib turibdi, otimiz
tarjimasini bilmagan holatda ham otimiz ko'plik qo'shimchasi esini olmaganligi sababli buni biz birlik ot yoki samimlik ot deb qabul qilishimiz kerak. Endi variantlarga qaraymiz. Birlik ot yoki samimlik ot bo'lgan bo'lsa, undan keyin hech qachon ko'plik fe'l kelmaydi. Shu sababli have kelmi ketdi, have bo'lmaydi, are bo'lmaydi. Has, his, has bo'lganda to'g'riroq bo'lardi. Lekin variantlar orasida bitta has bo'lganligi sababli shu variantni to'g'ri deb belgilaganimiz ma'qulroq. 8-chi savolga qaraymiz. 8-chi savolda vaqt iboralariga e'tibor berish kerak, negaki testimiz zamonlarga bog'liq ekan, shu sababli now, from time to time vaqt iboralarini belgilab olamiz. Now ham from time to time ham hozirgi zamonga ishora qiladi. Hozirgi zamon bor variantlar, hozirgi zamon bor bo'lmagan variantlar hammasini chiqartirishimiz. Had advanced past perfect o'tgan zaman, bu advanced past perfect. Past simple'ni majhuli advanced past simple chiqartirishimiz faqatgina D variant qoladi. Bunda ham tarjima qilishga hojat yo'q. 9-chi savolga qaraymiz. 9-chi savolda ya'ni nisbiy olmoshlarni birini qo'yish kerak bo'lganda ushbu holatda tarjimasiga e'tibor berganimiz ma'qul. Tarjimasi ishlaydigan bo'lsak, birinchi navbatda V-ni chiqartirishimiz. Degaki, V joylarga nisbatan ishlatiladi. Ushbu holatda joyga taalluqli biron bir so'zni ko'rganimiz yo'q. Z ham ushbu holatda ishlatilmaydi. Negaki, Z'ni qo'ysak, tarjima qanaqa ketib qoladi. Ular haqida uzun ma'lumot berdikki, uyimizda ikki tabaqali deraza oynasi o'rnatishimiz kerakligini. Bu tarjimani ham buzib yuboradi. What narsa deb tarjima qilinadi, lekin bu holatni narsa deb tarjima qilib ko'radigan bo'lsak, bu ham ma'noni buzib yuboradi. Shu sababli why nima uchun nisbiy olmoshini o'zi qoladi. Endi qarang, tarjima qilamiz. Ular uyimizda ikki tabaqali deraza oynasi o'rnatishimiz kerakligi nima uchun o'rnatishimiz kerakligi haqida uzun tafsilot berdi deb tarjima qilsak, tarjimaga ham testni javobiga ham to'g'ri tushadi. Ushbu holatlarda qoidalar ish bermasa, tarjima qilgan ma'qulroq. 10-chi savolga qaraymiz. Demak, 10-chi savolda ikki gap berilgan ekan, batdan keyingi qism ushbu gaplarni bir-biriga bog'laymiz. However'ni qo'yadigan bo'lsak, xato bo'lib qolar. Negaki, testimizda but degan bog'lovchi ham bor. But lekin ammo biroq degan however ham unga teng. Variantlar orasidan olib tashlaymiz. Butdan keyin kelayotgan qism inkor bo'lishini talab qiladi. Ya'ni undan olingan gap darak shaklida bo'lsa, butdan keyin kelayotgan qism inkor shaklida bo'lishi kerak. Demak, Lorena Harrelson bo'lsa, bu tarafda inkorlik belgisi mavjud emas. Demak, keyingi gap inkor bo'lishi kerak. Unless'da ise o'zidan keyin kelayotgan gap inkor bo'lishi kerak. Negaki, agar masa deb tarjima qilinadi. Shu sababli inkorga inkor ketadi, unless'ni chiqarib tashlaymiz. While va sozet qoldi. Sozetni orasida sozet maqsadni ifodalaydi. Birinchi, keyingisi esa sozetni orasiga sifat joylashadi. Asosan sifat yoki ravish joylashishi mumkin. Fe'lning holatiga qarab, holat fe'li bo'lsa sifat, harakat fe'li bo'lsa ravish joylashadi. Lekin ushbu holatda ishlatilmaydi. Bunda while'ni belgilaymiz. Qoidaga nomutanosib, ya'ni while'dan keyin past simple kelmaydi-ku degan savol tug'ilishi tabiiy. Biroq variantlar orasida when bo'lmaganligi sababli, hamda bu testni tuzilganligi eski bo'lganligi sababli while'ni belgilaymiz. Ya'ni eski testlarda while'dan keyin past simple kelish holati ancha ko'p uchraydi. Shunday qilib 11-chi savolga qaraymiz. 11-chi savolda aza, inaza kabi so'zlarning shakllari ekan. Buni tanlashda asosan otga e'tibor berishimiz kerak. Demak, ot gapdagi otli qism. Sinfimizning deyarli yarmi, roughly half of our class. Mana shu qismiga qaraymiz. Ot ya'ni sinfimizning deyarli yarmi bo'lgan bo'lsa, qolgan qismda bu yerda ko'plik fe'l kelyapti, shu sababli in as one'ni olib tashlaymiz variantlar safidan. Negaki, in as one'dan keyin birlik fe'l kelishi kerak. Bizga others, others, others qolmoqda.
Ushbu holatda sinfdagi bolalar haqida gap ketganligi sababli biz uni aniqligini bilganimiz uchun z artiklini ishlatamiz. Lekin z other bo'lmaydi. Buni olib tashlaymiz variantlar safidan. Other noaniq boshqalar degan ma'noda ishlatiladi. Bu ham xato hisoblanadi. Faqatgina b variant qoladi. Ya'ni sinfdagi bolalarning yarmi bo'lsa, qolgan yarmi deganimizda aniq o'sha sinfdagiligini nazarda tutganligimiz uchun azadan olin z aniq artiklini ishlatib testni belgilaymiz. Ya'ni ushbu testning javobi b variant hisoblanadi. 12-chi savolga qaraymiz. 12-chi savol. Let so'ziga qaraymiz. Bu yerda gerundi yoki infinitivni olgan fe'lni tanlashimizda asosan fe'lga e'tibor berishimiz kerak. Fe'ldan keyingi kelayotgan fe'l o'sha berilgan fe'l keyingi qism gerund yoki infinitiv ekanligini hal qilib beradi. Letdan keyin har doim fe'l bir kelish kerak. Shu sababli D variantini to'g'ri deb belgilaymiz. 13-savol. 13-savol olmoshlarga doir ekan. Olmoshlar bilasiz, otlarga bog'lanib keladi. Shu sababli otlarning birlik, ko'plik sanaladigan sanalmagan shakllari muhim hisoblanadi. Bu yerda nuqtalar o'rnini berilgan nuqtalardan keyingi qism dabit shubhalar, ya'ni ko'plikdagi ot bo'lganligi sababli 50 tilni birdan olib tashlaymiz. Matchni ham. Negaki, match ham 50 til ham sanalmagan otlar bilan keladi. FU va FU qolyapti. Endi ushbu holatda gapni tarjima qilish orqali salbiy yoki ijobiyligini aniqlashtiramiz. Birgalikda matnni o'qib, quyidagicha tarjima qilishimiz mumkin. Ya'ni Alex yo'llab chaqirsa. Agar siz birgalikda yashay olmasangiz, uni haqiqiy inson ekanligini bilish, ya'ni inson siz kim bilandir birga yashay olmas ekansiz, uni haqiqiy inson ekanligini bilish qiyin hisoblanadi. Shu sababli turmush qurishdan oldin odatda bir necha shubhalarni oydinlashtirib tajriba o'tkazish muhim deb ishlatilmoqda. Shu sababli bir nechta, ya'ni kerakli tajribalar bo'lganligi sababli FU ni tanlaymiz. Bu holatda salbiylikka ishora qiluvchi ma'no ham tarjimada ko'zga tashlanmaydi. Shu sababli C variantni to'g'ri deb qabul qilamiz. FU yoki FU ni qaysi birini tanlashni bilmasangiz, albatta o'zidan oldingi yoki keyingi gapni tarjima qilish orqali bunga erishishingiz mumkin. Uni grammatik jihatdan o'zini chiqarish qiyin hisoblanadi. 14-savolga qaraymiz. Demak, bu men ham de hamli birikmalarga to'g'ri kelayekan. Bunda ham bosh gapga qarab beramiz. Demak, also bog'lovchi, also dan keyingi qismni butunlay xayoldan chiqaramiz, faqat z said nothing ga qaraymiz. Nothing inkor shaklini ifodalaydi. Ham degan qismda bilasiz, gap inkor bo'lsa inkor, darak bo'lsa darak shaklida keladi. Nothing inkor bo'lganligi sababli so'diday ketdi. Chunki so'diday darak shakliga ishora qiladi. We did aizni chiqarib tashlaymiz. Aizni bo'lgan qismda har doim fe'l inkor shaklida turishi kerak. I couldn't aizni ham chiqarib tashlaymiz. Negaki nazila qismda hech qachon not inkor yuklamasi ishlatilmaydi. Faqatgina ko'rib turganingizdek bitta variant C variant qolmoqda. 15-savol. Xo'sh. 15-savolda gapning egasi derazalarga qaraymiz. Uyning derazalari. Demak, derazalar o'zini o'zi qoplay olmaydi, ya'ni cover fe'liga qaraymiz. Qoplay olmaydi, bu asosan majhul nisbatda bo'lishi kerak. Endi cover bilan head cover chiqarib tashlaymiz. Negaki, bular aniq nisbatda bo'lmoqda. Endi keyingi gapni o'qiymiz. O'zidan oldin keyingi gaplarga qaraymiz. Demak, new va was'ga qarab o'tgan zamon ekanligini bilamiz. Has been covered shu sababli xato hisoblanadi. Avvalgi test tahlilida ham aytganman, ya'ni zamonlarga bog'liq testlarni ishlashda agar vaqt iborasi bo'lmasa, o'tgan zamon bilan gap boshlansa, oxirigacha o'tgan zamonda, hozirgi zamon bilan gap boshlansa, oxirigacha hozirgi zamonda ketadi. Ushbu holatda hech qanday vaqt iborasi mavjud emas va gap past simple'da, ya'ni o'tgan zamonda boshlanganligi sababli o'zining keyingi gap ham past simple'da o'tgan zamonda davom etadi.
Shunday qilib A variantni to'g'ri deb qabul qilamiz. Hamda esa Windows ko'plikda, ko'plikdagi otlar esa has ishlatilmaydi. Va qolganlar majhul nisbatda bo'lmaganligi sababli xato deb chiqarib tashlaymiz. 16-savol. 16-savolda phrasal verb, ya'ni iboraviy fe'llarni tanlashda asosan tarjimaga e'tibor berishimiz kerak. Convectional rainfall. Rainfall deganda kuchli yağmur yağışı nazarda tutgan bo'lsak, convectional so'zining tarjimasini bilmasak ham ahamiyatsiz, ya'ni qarang, endi tarjima qilamiz. Passive o'lmoq. Kuchli yağmur yağışı o'lmaydi. Chiqarib tashlaymiz. Brought about nimanidir keltirib chiqarmoq, adashmasam tarjimasi. Buni ham olib tashlaymiz, xato hisoblanadi. Take downni eslolmadim, lekin wipe out yuvib ketmoq degani. Endi tarjima qilamiz, qarang. Convection rainfall is wiped out by the vertical movement of warm humid air and its rapid cooling as it rises. Ya'ni tez yomg'ir yog'ib yuvib ketishi orqali vertikal harakatlanish havoning nam havoni tezda sovutishiga olib kelishi mumkin deb tarjima qilishimiz mumkin. Ya'ni ma'noga ham wipe out ya'ni yuvib ketmoq so'zi to'g'ri keladi. Take down ham birota about passed away xato hisoblanadi. 17-savolga qaraymiz. 17-savolda yana o'sha sifatdosh mavzusiga qaytamiz. Demak, men ularni ko'rdim, ya'ni having bor bo'lgan degan. Having air conditioner, konditsioneri bor bo'lganini ko'r. Ya'ni qanaqa konditsioner? O'rnatilayotganmi yoki o'rnatilganmi? Installni olib tashlaymiz. Gapda fe'l kerak emas, to install. Ya'ni infinitivga dalolat qiluvchi qism mavjud emas. Install etmi yoki installingmi? Ularni uyida bor bo'lgan konditsionerni o'rnatilayotgan ko'rdimmi yoki ularni uyida o'rnatilgan konditsioner borligini ko'rdim, tarjima qilamiz. Demak, borligi o'rnatilgan konditsioner borligini ko'rdim bo'ladi. Bu install et varianti deydi. Installing bo'lsa, o'sha ish harakat qilinayotgan bo'lar, ushbu holatda have fe'li shart bo'lmay qoladi. Lekin have fe'li gapda bor bo'lganligi sababli biz install etni variant deb qabul qilamiz. 18-chi eng so'nggi savolimizga qaraymiz va modal fe'llarni ishlashda asosan tarjima bilan bog'liq. Lekin tarjimasi chiqaradigan holatimiz zamonga bog'lashimiz mumkin. Didn'tli qismiga qaraymiz, o'tgan zamonda. Demak, o'tgan zamon bo'lmagan barcha variantni chiqarib tashlaymiz. B variant ketadi, qolgani qoldi. Demak, tarjima qilamiz o'sha qismni. Men hayrat ular nima uchun buni qilmaganlikdan hayratdaman deyapti. Demak, ish-harakat bajarilish kerak bo'lgan, lekin qilinmagan. Had to ask, so'rash kerak edi, majbur bo'ldi degan ma'no. Bu esa ikkinchi gapga munosib bo'lmay qoladi, shu sababli sini ham olib tashlaymiz. Nedn have asked bilan could have asked qolyapti va biz A varianti belgilaymiz. Negaki could have please fe'l 3 qilinishi kerak bo'lgan, lekin qilinmagan ish-harakatni ifodalaydi. Shunday qilib bugungi testlarimiz tahlili o'z nihoyasiga 18-savolda yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.